Toshkentdan Sankt-Peterburg, Moskva, Krasnodar va Novosibirsk shaharlariga zamonaviy avtobuslarda ketishni istayotgan yurtdoshlarimizga yo'lovchi tashish xizmatini taklif qilamiz. Xizmatlar arzon, qulay va ishonchlidir. Batafsil ma'lumotlarni ushbu telefon raqamlari orqali olishingiz mumkin. Ishonchingiz uchun rahmat. Ukraina qurolli kuchlari Baxmutdan qo'shinlarini olib chiqishga tayyorlanmoqda. Ukraina qurolli kuchlari Rossiya armiyasi 2022 yil may oyidan beri bosib olishga urinayotgan Baxmutning bir qismidan qo'shinlarni nazorat ostida olib chiqish uchun sharoit yaratmoqda. Bu haqda Amerika urushni o'rganish instituti ekspertlari xabar berdi. Juma kuni e'lon qilingan kadrlar Ukraina qurolli kuchlari Baxmut hududida ikkita muhim ko'prikni vayron qilganini tasdiqlaydi. Biri shahar shimoli sharqidagi Baxmutovka daryosidan o'tgan, ikkinchisi Baxmut g'arbidagi Xromovo qishlog'iga olib boruvchi yo'lda. Bu orqali Ukraina qurolli kuchlari Baxmutning sharqiy qismida rus qo'shinlarining oldinga siljishga xalaqit berish va ularning g'arbga potensial chekinish yo'llarini cheklash hisobini olayotganini ko'rsatishi mumkin, deydi tahlilchilar. Agar Ukraina harbiy qo'mondonligi Baxmutdan chekinishni zarur deb hisoblasa, u holda sharqiy Baxmutning o'ta murakkab sektorlardan cheklangan va nazorat ostida olib chiqilishi mumkin, deya xulosa qiladi ekspertlar. Ukraina bosh shtabining 4-mart kuni ertalabki hisobotida aytilishicha, Rossiya harbiylari Baxmutni qurshab olishga bo'lgan urinishlardan voz kechmayapti. O'tgan kun davomida Ukraina qurolli kuchlari ma'lumotlariga ko'ra, Baxmut yo'nalishida Rossiyaning ko'plab hujumlarini Baxmutning o'zida, Dubovo, Vasilievka, Bogdanovka va Ivanovsk aholi punktlarida qaytarildi. Avvalroq Ukraina prezidentining iqtisodiy masalalar bo'yicha maslahatchisi Aleksandr Adnyanskiy Ukraina harbiylari Baxmutdan strategik chekinishni amalga oshirishi mumkinligini aytgandi. Avvalroq AQSh prezidenti Jo Bayden administratsiyasi Ukraina hukumati urush trayektoriyasini o'zgartirishning hal qiluvchi vaqti kelgani haqida ogohlantirgandi. Oq uy xodimlarining hisoblashicha Rossiya bahorda hujumni boshlaydi. Ukraina esa boy berilgan hududlarni qaytarish uchun kontrhujumga o'tishi mumkin. Keyingi oylar keskin kechishi haqida Ukraina hukumatiga yanvar oyida Kiyevga kelgan amerikalik amaldorlar ma'lum qilgandi.